Bugun qog'ozga xohlagan basharani chizib tashadim. Endi uni real hayotda izlab ko'raman. Mana bu odam qidirib otuvdi, bilmaysizmi qatti? Rasmga otdi. Top kenga 100 ming beraman. Yo'q, men bilmaysan. Bunaqa odamni men ko'rmadik hali. Kim bu? Qamoqdan qochib ketgan dedi. Bilmadim, tanimayman. Mana bu hali bo'lmaydimi? Qani shu odamga o'xshaydi. Qani sochi, sochi jingalak emas ekanda. Jingalak, prosta mana do'ppisi yoyib qolgan. Mana o'tiribdi. Jingalak. Bu ochkili o'g'li. Olib kelsin, sizga pul beraman. Obba. Lakinga hozir bizga olib kelishyapti. Topdik deb. Mana men bu odam qani o'xshaysizmi? O'zingizga o'xshaysizmi? Olayman bor. Sizga mana top berganchi 100 ming so'm. Rahmat. Bo'lishib o'ramiz.